Yo, hammaga salom, obunachilar. Xo'sh, bugun sizlar bilan Xo'sh, bugun sizlar bilan qiziq Robloximiz Minecraft o'yinini maza qilishga harakat qilamiz. Nima bo'lmasam, let's fucking go. Xo'sh. Shader yoqmay qoldi. Shader chiroyli ko'rinmayapti. Xo'sh. Bir bitta yo'q bo'lib qoladi, obunachilar. Shader yo'qligi skindan bug bo'lib qolibdi, obunachilar. Skinim o'zgartirganman, chunki o'zgartirishni YouTube'dan biloldim. Короче, videoni boshlaymiz, qanday bo'lmasa, let's go, obunachilar. Xo'sh, birinchi har doimgidek qiladigan ishimiz bu daraxtlarni chopish. Xo'sh, obunachilar, bilasizlarmi, xo'sh, qanaqa shader o'tkazishni o'rgatganman videoyimda. Ko'rgan odamlar biladi bu shaderni, chunki o'sha video mana shaderimni bilmayman, mana shunga o'xshagan shader edi manimcha. Короче, qanaqa o'tkazishni o'rgatgan edim obunachilar shaderni. Bilam. Xo'sh, ketdi. İşte chopamiz. Xo'p. Xo'sh, obunachilar, sekin-sekin chopamiz. Yo'q, qanaqa. Odam emas. Xo'sh, obunachilar, oqimidan chopamiz sekinlik bilan. Hello, obunachilar. Mouse keldi. Bugun Xo'sh, короче, obunachilar, bilasizlar, tug'ma kam tug'ma Minecraft bilan o'ynamaydi. Xudo xohlasa, ukam IC bergan paytimizda hech kim aytmagan, o'sha uchun IC chiqishimman, hech kim bilmaydi obunachilarimdan. O'sha IC bersak, bunga xudo xohlasa, voy voy, yarki qo'shish juda zo'r kutargan obunachilar. Yarki qo'shib video chiroyli kutargan, bu shuni. Obunachilar, bunday qilib Minecraft o'ynab o'ynasam bo'ladi, faqat unga hali 2 yil bor-da. 2 yildan keyin Ana keyin sinfni bitirsam adam ITga berar ekanlar, o'shanda menga bitirsam. Lekin sakrashman. O'shanda meni ham ITga berishar. O'shanda meni o'ynarmiz. Har doim ular o'ynaymiz. Ba'zi bir ikkita vaqt bo'lmasligi mumkin. Chunki men maktabdaman bo'laman. Ertalab 7:30da uydan chiqib ketaman. Anaqa bir Jumalari to'g'ri kerakmi? Anaqa qo'yan kunlarda meni qo'yan kunlarda 1-2da kelaman. Ay, kechasi. O'zgartirib qo'yishimiz. Tushib olsammikan? Novgorodda yo'q, aslida. Cho'chqa cho'chqa. Harom cho'chqa. Shuning uchun mol o'ldiramiz. Halol, halol, halol. Bitta udan, bitta udan. Yana ikkita molcha, mol, mol. Hoppa, nima o'chiramiz? Как раз ovqat kerak edi. Yana hoppa, Sakkizta. Pishirish kerak. Hammasi o'ynaydi. Xo'sh, bu nima degancha tartib turamiz. Chunki avvalchiga bizlar maqsad bugungi video olmasdan biz bu video tezlashish kadr bo'lolmay uchun qanday qilib kadr qilishga tushunmayapman, qanday qilib chiqsa. O'shaning uchun bu 3-4 qismli bo'ladi. Obunachi 7 minut bo'lib ketibdi video olayotganga. Necha minutlik bo'ladi? 3 deydi. Nimaga? Hisobni tasdiqlashim kerak. Nomerga nomer bossam xato nomer turibdi. Asab. Ikkinchi bedorsan video. Botlar No, ne videosi? Ha, bot yaptı. Ben orqadan kelmasada kiriseri. Sen qo'shimcha shu atlaga chiqmaysan. Atlaga chiqaman. Po'ksaslar umta chiqmayman. Po'ksam. Qanaqa po'kmasan? Men oppoq po'kman. Yoki oddiy anaqa Bo'l habjim. Yoki oddiy po'kmasan kuchayadigan oddiy bedor. Qonni yurib ketsin. Qon kerak. Bazen mevsimler sesini anlayacağını koyacağım. Ne yaptı var burada kerak? Hop, ben leznik. Nima qarz leznik? Uchamsan. Qo'shimsan. Ya men qo'shimda. Ay, nima Nima bilan? Oppa. Hayot maska tupay. Fuck kerak, fuck all, fuck all, fuck all. Yoritmaydi unaqa qilsa. Moduni ochish kerak. Hatto bilmayman, shu yordagi. Modunda. Qamashda o'rnatish bo'lsa. O'zi. Pastda shu. 9 9 Birinchi 10 sekund qoldi gapga. 30 minut qoldi. 30 minut emas, 30 sekund. Sekund, 30 sekund. Xo'sh, videoni detalimiz obunachilar ko'rasizlar. YouTube'dan yo'd YouTube'cha o'shaning uchun videoni kuzatib turmasa bo'lmaydi obunachilar. Xayr, bilan. Xayr.